Hademay to'y sezonlar boshlanib qoladi. Nima kiykin deb o'tirgan onajonlar, opaxonlar, sizlar uchun Soliha butikda rang-barang ko'ylaklarimiz bor, chiroyli, nafis. Hozir birma-bir обзор qilib beramiz. Nafis ikki xil shifon ko'ylagimiz oldilari kristalli toshlar bilan bezatilgan. Turk razmerlarda 44, 46, 48, 50, narxlarimiz 104 dollar. Hoji onalarimiz kiysa yoshartirib yuboradigan ushbu go'zal shifon ko'ylagimizni narxi 115 dollar, razmerlari 44, 46, 48, 50 gacha. Onajonlarimiz uchun shunaqa shifon chiroyli ko'ylaklar kristal toshlar bilan bezatilgan, кокетка qilingan. Razmerlarimiz 44, 46, 48, 50. Narxlari o'zi 93 dollar. Navbatdagi сиреневый ko'ylagimizni yenglari xuddi Hurram sultonlarnikiga o'xshaydi. Razmerlari 44, 46, 48, 50, 52 ga ham keladi. Narxi 100 dollar. Shunaqa европейский stillarni yaxshi ko'radigan onajonlarim, opaxonlarim uchun shunaqa shifon telar плишировка ko'ylaklarimiz turk razmerlarida 44, 46, 48, 50, narxlari o'zi 99 dollar. Kupon shifon ko'ylagimizni narxi 100 dollar, razmerlari 44, 46, 48, 50 gacha. Ikki xil rangdagi nafis shifon ko'ylaklarimiz onajonlarimiz uchun кокетка, oldilari kristalli toshlar bilan bezatilgan. Razmerlarimiz 44, 46, 48, 50, narxlari o'zi 100 dollar. Dara brendidan ushbu go'zal ko'ylagimizni razmerlari 44, 46, 48, 50, 52, 54, 56, 58 razmerigacha turk razmerida, narxi 94 dollar. Chiroyli ikki xil ranglarda, qora cho'ko ranglarda shifon ko'ylaklarimiz кокетка, bular ham onajonlarimiz yaxshi ko'radigan fasonlardan. Razmerlarimiz turk razmerlarida 44, 46, 48, 50, narxlari 89 dollar. To'yda quda xolalarga mos ushbu ko'ylagimiz ikki xil расцветка da, narxi 90 dollar, razmerlari 44, 46, 48, 50 gacha. Sovchilikka yurgan opa singillarimiz uchun, nima kiyadigan opa singillarimiz uchun yaxshi yechim shunaqa chiroyli shifon современный стильный ko'ylaklarimizdan kelgan. Razmerlarimiz 44, 46, 48, 50, 52, 54 gacha, narxlarimiz 119 dollar. Navbatdagi yorqin rangli ushbu ko'ylagimizni narxi 91 dollar, razmerlari 44, 46, 48, 50 gacha. Yana bir shunaqa nafis, go'zal ko'ylagimiz shifon натуральный, bu ham Espira firmasidan. Razmerlarimiz 44, 46, 48, 50, narxlarimiz 99 dollar. Плиссировка ni yaxshi ko'radigan opa singillarimiz uchun shunaqa go'zal ko'ylagimizni to'y hashamlarga, mehmondorchilikka kiysanglar bo'ladi. Razmerlarimiz turk razmerlarda 44, 46, 48, 50, narxlarimiz 130 dollar. Shunaqa go'zal изумруд rangdagi ko'ylagimizni oldilari kristalli toshlar bilan bezatilgan, кокетка qilingan, shunaqa burmalar bilan bezatilgan. Razmerlarimiz turk razmerlarda 44, 46, 48, 50, narxlarimiz 90 dollar. O'zim egnimda kiyib olgan go'zal ko'ylagimiz hoji onalarimizga juda ham yarashimli. Razmerlari turk razmerda 44, 46, 48, 50 gacha, narxi 100 dollar. Yosh quda xolalar uchun, opa singillarimiz uchun shunaqa ikki xil rangdagi chiroyli shifon ko'ylaklarimiz belida ремень lari ham bor, kristalli toshlar bilan bezatilgan. Razmerlarimiz turk razmerlarda 44, 46, 48, 50, narxlari o'zi 91 dollar. Qomatinglarni bildirmaydi a fasonda ketgan shunaqa kristalli toshlar bilan bezatilgan chiroyli nafis ko'ylagimiz натуральный shifon. Razmerlarimiz turk razmerlarda 44, 46, 48, 50, narxlari o'zi 89 dollar. Chiroyli кокетка dan плиссировка ketgan, qo'llari ham chiroyli резиночка da, kristalli toshlar bilan bezatilgan. Razmerlarimiz 44, 46, 48, 50, narxlarimiz 88 dollar. Shunaqa chiroyli nafis ko'ylagimiz плиссировка ni sevuvchi opa singillarimiz uchun, qo'llari ham плиссировка da, kristalli toshlar bilan bezatilgan. Razmerlarimiz 44, 46, 48, 50, 52, 54 gacha bilishimiy razmerlarda, narxlarimiz 107 dollar. Sizlarni Soliha butikda kutib qolamiz.